Assalomu alaykum, hurmatli butun O'zbekiston xalqi va hurmatli Shavkat Miromonovich, Zoir Toirovich, ichki avtoyo'llari va respublika o'sha avtoyo'llari mablag'lashtiruvchilar, yo'naltiruvchilar pullar qayerga kelib tushyapti-ku, bajargan subpodrядchi kim, genpodrядchi o'sha avtoyo'li doim ishi mana komil ekan bajariladi. Bular o'zini bitimini olish kerak, bitta ishchilarning oyligini to'lash kerak, svet, gaz, soliqlarni to'lash kerak. 4 milliardgacha mana hozir sud qarori bor, MIP qarori bor, shartnomalar shartlari bajarilgan, aksverka qilingan, lekin ichki ayrim qovushichidagi avtoyo'llari 5 ta shoti bor. Qarzdorlik MIPga berilgan, respublika genprokuraturaga berilgan, Toshkent viloyat prokuroriga berilgan, Saxshan Zoir Toirovich kontroliga berilgan. Zoir Toirovich 7 milliard man o'tkazib berganman. Nimaga pulinglar tushmayapti deb nazoratga olaman deb shu ahvolni o'zi rahbarlaridan, mana rahbarimizdan eshitishlarini iltimos qilaman va hozirgi yo'naltirilayotgan pullar birovni do'ppisini birovga kiygizayotgan haqida bunga chek qo'yadigan payt keldi. Unaqada tadbirkorlar ertaga oyligini bera olmaydi. Ishchilarni bitim kelish kerak Rossiyadan. Ularni mablag'i jo'natilish kerak. Bu yilga qilingan rejalarni bajarish kerak. Shu maqsadda mana Komil akam o'zlari tushuntirib beradilar. Qurilish ministrligida ishlaganlar, qurilish sistemasida ishlagan, mana shu asfalt zavodini rahbarlar, o'zlarini texnikalari bor, o'sha hamma texnikalar o'ziniki, birovniki emas, zavod ham o'zlariniki. Mana o'zlari hozir gapirib beradilar. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bu korxonani ochishdan oldin men 40 yil davomida davlat korxonasida ishlaganman. Bitta shu Treska kelib ishga master bo'lib kelganman. 74-yil, 75-yilda. O'sha yerda 40 yil ishlab, keyin pensiyaga chiqqanimdan keyin bu korxonani ochganman. Sohani tajribali mutaxassis. Bu sohada va 50 yildan oshib mana stajim bor. 50 yildan oshib bo'lgan stajimda shu korxonaga, u davlat korxonasiga spesialist dormos degan Treska kelganman. Shu masterdan boshlab oxirgi 20 yilda upravlyashchi Treska bo'lib ishlaganman. Shundan keyin bu korxonani ochib kelganman. Shu davomida men kandidatchiga ham zashta qilganman. Men o'zim kandidat namoqman. Qurilish bo'yicha avtoyo'l yo'l qurilish bo'yicha hamda ko'prik qurilish bo'yicha men kandidat namoqman. Lekin o'sha korxona ishlashigacha katta to'sqinliklar bo'lyapti. Korxonani mana avtoyo'l obyektlarini bizga subpodrядga berishadi. Subpodrядga olganimizdan keyin genpodrядchikka tushgan pulni genpodrядchi xohlagan joyiga o'tkazadi. Xohlagan joyiga o'tkazib, bizan to'pini boshqa yerga yig'izadi, uni to'pisini boshqa yerga yig'izib, mana 4 yil, 3 yil, 4 yil bo'ldi. Hozirgi kunda o'rtacha 8 milliard, 9 milliard qarzi 4 yil ichida zo'rg'a shu yarmini o'tkazib berishdi. Yarmi hozir yotibdi. 4,5 milliard pulimni ololmayapman. 4,5 milliard pulimni mani qilgan obyektlarimni puli hammasi genpodrядga tushgan. Men bu yerda hech kimni aybdor qilolmayman. Misol uchun avtoyo'lni ham ministrligini men aybdor qilolmayman. Chunki u avtoyo'lga pulni tushirib bergan. Lekin mani qilgan obyomimni boshqa odamlarga o'tkazib yuborishgan pulini. Pulini o'tkazib yuborishgan, sen kutib tur, sen kutib turmadan mana hali ham kutib turibman. 3 yil, 4 yil bo'lgan o'zi kutib turibman. Hali ham pul tushmaydi. 3 yil, 4 yil oldingi pulni kuchi qandoq edi, mana hozir bugungi kunga kelib 3 yil 4 yillik pul kuchi yo'qoldi. Dollar kursi 12500 ga chiqib ketdi, 600 700 ga. Va u qilgan paytimda dollar kursi 3000 edi. A bitimni Rossiyadan olib kelyapsiz, anaqadan olib kelyapsiz. Oshib ketdi. Bitimni ham narxi juda katta oshib ketdi. Mana endi hozirgi bugungi kunda kelib ishlayotgan ishchilarimga oylik berishim kerak. Ishchilarimga bu pul tushmaganidan keyin majbur bo'lib shu yerda hozirgi kunda ishlab turgan mablag'imni material zapas qilishim o'rniga odamlarga oylik berib bo'lmaydi. Chunki odamlar oilasini boqish kerak. Va kelib ishlagandan keyin bekorga kelib ishlab ketmaydi. Va
korxonamda her 15 günde oylik beriladi. 15 günde avans beriladi, 15 günde paluchka beriladi. Shunga meni ishchilarim o'rgangan. Va bir kun, ikki kun kechga qoladigan bo'lsam, ishchilarim darrov meni oldimga kiradi. Omil aka, men oilamga narsa borishim kerak, produkt borishim kerak. Nega meni oyligim bermasiz kiradi? Axir bu avtoyo'lli korxonasini mana 4 ta 5 ta korxonasi shu qarzini menga 3 yildan beri bermayapti. Bo'stonliq rayoni, Bo'stonliq rayoni 3 milliard pulimni bermayapti. O'rta Chirchiq rayoni, O'rta Chirchiq rayoni ham 300 million pulimni bermayapti. Yangiyo'l, Yangiyo'l ham 1 milliard pulimni bermayapti. Qibray avtoyo'li. Qibray avtoyo'liniki mayli gapirmasak ham bo'ladi, Qibray avtoyo'li kam qarzdorlik ekan, Ohangaron avtoyo'li ham u ham qarz. Lekin to'g'ri tushuninglar, o'rta gem podrachili, sub podrachini buna qilib qiynashi kimga kerak bor? Axir sub podrachida ham ishlayotgan ishchilar bor, ishlayotgan mexanizatorlar bor. Ularga oylik berish kerak. Mana bugungi kunda mana zavodim ham bor, asfalt zavodim, drabilkam bor, avtobazam bor. O'tda ishlayotgan klatchik bor, mashinalar bor. O'tda ishlayotgan ishchilar oylik talab qiladi har 15 kunda. Lekin bu sizlar pulimni olib, mani to'ppimni boshqasiga kiygizib, uni to'ppisini bunga kiygizasizlar, axir pulim qachon chiqadi? Mayli, kiygizasizlar, bir oy, ikki oy o'tsa yo'l boshqa edi. Yillar. Yillar, 3 yil bo'lib ketdi, 4 yil bo'lib ketdi. Shunchalik subpadrachini qiynaydimi? Men, misol uchun, avtoyo'l ministrligini men aybdor qilayotganim yo'q, chunki u bizani qilgan obyomimizni sizlarga o'tkazib bergan o'rta gempadirachi. Sizlar boshqa yoqqa o'tkazib yuboryapsiz. Sizlar boshqa yoqqa o'tkazib yuborasizlar, xohlagan joyga o'tkazasizlar. Bilmayman sizlarga kim komand qiladi, u yoqqa o'tkazib, bu yoqqa o'tkazib. Sudga berdim. Sud orqali sudning reshinasi chiqdi. Ijroga berildi. Ijroga berilgan MIPda turibdi. O'sha sudga berilgan narsalarni ham o'tkazmaysizlar, chunki sizlarni rashyotni shotinglar har bitta gempadirachini 10 talab rashyotni shoti bor. Buna qaraydi. Misol uchun berilgan sutni berilgan o qog'ozni hali pul tushmaydigan rashyotni cho'pga tiqib qo'yishadi-da. A pul tushadigan rashyotni cho'pga berishmaydi. U pul tushadigan rashyotni cho'pni boshqa ishini qiladi. Va axir hisob bo'lish kerak har bitta gem podrachida. Nima kerak bor sut podrachini unda chaqirib ishlatishi? Nima kerak bor u sut podrachini qiynashi? Undan ko'ra obyektni bermasanglar, bermanglar. Kelib mana asfalt sotib olasizlar, avion berasizlar. Menga o'xshagan subpadrachi juda ko'p avtoyo'lda. U bechoralar ham pulni ola olmasdan yuribdi. Bu narsaga oxiri bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mana sizga kelgan ma'lumotga ko'ra, o'sha respublikadan pul yo'naltirilyapti Komil aka pulingiz. Avtoyo'lga mana anaqaga ham telefon qildik. Yana o'sha avtoyo'llarni qarzdorligiga kirsak, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi deyapti deb, pulni keyin 2 kundan keyin qarasak, boshqa qo'zi otib yuboribdi. Mana 3 yil, 4 yildan beri yugiraman Bo'stonliq avtoyo'liga ham, mana men bu Chirchiqqa ham yo'q demaydi, to'lab beramiz. Yo'q demaydi, yangi yo'lga ham yo'q demaydi. Har oy boraman. Sarqib turing, mana bo'ldi, keyingi oy o'tkazamiz. Bu keyingi oy, keyingi oy 3 yil, 4 yil vaqt o'tib ketdi. Inflyatsiya yeb qo'yibdi. Inflyatsiya yeb qo'yibdi. Rossiyadan olib kelayotgan bitimi narxi oshib ketyapti. Har oy nalogimni to'lashim kerak. Odamlarimni zarplatasini berishim kerak. Nalogimni to'lamasam, men obyomni bajardimmi? Sizlarga nalogi ustalab tiqib qo'yadi menga. Ustalabga rashyotni shotimni arishtirib tiqib qo'yadi. Siz kelmagan pulga o'sha hisobot berib, o'sha soliqlarini to'lab qo'yib o'tiribsiz. Kelmagan pulga men mendan soliqni talab qilib olishadi. Soliqni bu qonuni. Men qonunga qarshi ketayotganim yo'q. Men hozir mana bu yerda kali nina bilan quduq qazigandek qilib topib olgan pulimni soliqqa beraman, yoqilg'iga beraman, boshqa qilaman. Lekin mani milliardlab pulim ko'chada yotibdi. Endi roza Ramazon kunlari mana mana shu narsalarni gapirmasdik, ijtimoiy tarmoqqa chiqarmas edik. Shu kungacha ijtimoiy tarmoqqa chiqarmay, sabr qilib, mana Zoir Tovarichga bordik, aksverkalarni olib kelib bering, MIPga viloyat prokuroriga topshiriq beraman dedilar. Bu bosh prokuratura, MIP nima uchun agar biz qarzdor bo'lsak,
sırası hesapçılarımızga koyuladı. Uşa kundu özü de bacarmagan, kemagan pulumuzga atçotumuz boyunca salığa op koyadı, yomasa arist kıladı. Bize tolap koyduk kemagan pulga duvattılı. Bereket op kirli. Roza Ramazan kunu, yangi yıl kunu, neçe yıl aldı vası, yıllı ağır geçen tolayım ben duvasını. Vipilini rabotu bor. Aksverki kılıngan. İki taraf şartlanmaz kılıngan. Şartlanma, şartlar neye bacarmışsınlar? Şartlanma şartları bu içe kegen pul, kakı ketu attı. Bana keçe salam samadı, baş prokuraturada, cüde yakşı alaka otkızdılar, takbut dolamına, komulege. Bana ilkine geliyem, haber bor. Viloyat prokurorining xabari bor. Zoya Toyirchim kecha mana respublika prokuraturasi yig'ib, mana shu gen podrukchilarni qing'ir o'yini deb. Odamlarni mayli sizni bu yerga to'laydigan pullari bor ekan, soliqchilarni soliqdan, ishchilarni. Ishchilarni oyligini to'lamadi, soliqni to'lamadi, mashinasi nechtasi qamalib chiqyapti. Sizlar bermagan pulga. Men ham ishlaganman sizlar bilan. Meniki ham necha ming qancha pulini bermayapsiz. Hali nomini aytmayman hali. Bitim oşup ketyapti. Bitimi dollarga keladi, to'g'rimi? Dal kursi bo'yicha. Biz yutqizmaymiz. Bitta ham bitta odam pul tikmagan, butun umri ishlab, yemi, ichmi zavod qurdilar. Man mashinalar oldilar, uklatchik oldilar. Anu nima deydi anu? Asfalt uklatchik. Asfalt uklatchikli texnikani o'zi necha million turadi? Soliqlar qancha turadi? Bir gün gazga to'lamasalar, svetga to'lamasalar, aborotdan to'lamasalar, sirasi hisob-shotga soliq qo'yib qo'yadi. Olim aka, hayot shundan narsaki, hayotda oldinga qarab yurmasangiz, siz qanaq bankrot bo'lib qolganingizni bilmay qolasiz. Chunki mana hozirgi paytda yangi texnikalar chiqyapti. Albatta. Yangi asfaltlar chiqyapti. Mana hozirgi kunda yangi asfaltli tiplar chiqyapti. To'g'ri. Buni qilishimiz uchun men yangi texnika olishim kerak. Razvivat qilish sizning ishingizni ham botloqqa botirish. Hozirgi texnika bilan o'tirishim kerak emas. Hozirgi texnika kun sayin eskiryapti. Yangi texnikalar chiqyapti. Agar men yangi texnika olmasam, asfaltni kachitasi yaxshi chiqmaydi. To'g'ri. Keyin bitimni markasi hozir evrosi chiqyapti. Tez qotadigani, ana zamonaviy chiqyapti. Shuni hozir siz gaplashgansiz. Shu pul ishchisi Rossiyadan olib kelasiz, chet eldan olib kelasiz-da O'zbekistonning yo'llarini ravon qilasiz. Nimagaki siz mutaxassissiz. Yo'l bo'yicha, boshqa bo'yicha mutaxassissiz. Hozir mana BMW 60 ga 90 degan bitum ishlatardik. Buni SSR davridan beri ishlatamiz. Kamida 50 yil, 60 yildan beri ishlatamiz. Lekin bugunga kelib shu bitumni markasi talabga javob bermayapti. Chunki talabga javob bermasligi hozirgi kunda mana oldin SSR davrida 10 tonnalik, 15 tonnalik mashina bo'lsa, hozirgi kunda 100 tonnalik, 200 tonnalik mashina yuribdi asfaltda. To'g'ri. Shu bitumni eskirib ketgan markasi talabga javob bermayapti. Ammo hozir yangi talabga javob beradigan markalar chiqyapti, sifatlari chiqyapti. Mana necha marta Rossiyaga chaqirishdi, shu yerda majlis o'tkazishdi. Yangi tiplar chiqdi. Shularni olib kelib ishlatishimiz kerak. Ammo ishlab topgan pulimni yillab bermasdan, gempadriyachi yillab bermasdan o'tirgandan keyin men qanaqa qilib yangi texnika olaman? Men qanaqa qilib yengillikka kiraman? Bu hozirgi kunda shunday ahvolga tushirib qo'yishganki, odamlarni oyligini zo'rga beryapman. To'g'ri. Yoqilg'ini zo'rga topyapman, undan qarz olib. Bu ish emas-ku. Endi kimni kasofati shu? O'sha siz bajargansiz, o'sha gen padrachi kasofati deb sizni botqoqqa botirishyapti. Sizga o'xshagan tadbirkorni. Mana endi hozir yevroni qasi chiqibdi, bitimmi? Mana hozir perigovor qilinyapti, olib kelinyapti. Lekin Rossiyaga ham, o'sha chet elga ham oldindan pul o'tkazib beriladi. Nimaga? O'zbekistonning yo'llari sifatli bo'lsin. Prezidentimiz aytgandek ravon bo'lsin. Har yili remont qilinmas, bir yil qilgandan keyin 10 yil, 15 yilga yetadigan kapolat berishyapti. Buning uchun yangi bitum turlari chiqyapti, yangi asfalt yotqizish turlari chiqyapti, yangi texnikalar chiqyapti. Bularni hech kim tekinga bermaydi. Bersa boring kreditga beradi. O'sha kreditni olib o'sha narsani sotib olib kelishimiz kerak.
Lekin men sotib olib keladigan mablag'da pulimni gempadirachi ushlab o'tiribdi. Milliardlab pulimni gempadirachi bermayapti. Ama kredit olsam, buni men protsentga olaman kreditni. A protsentini uzish uchun yana bu texnikani ustiga yana pul qo'shiladi. Yana bitta narsani aytaylik, mana shu gempadirachilikni ichki avtoyo'llarni bitta xitrisi, mana menga qarzdor, sizga qarzdordi. Komil aka, olim aka, yana abiyom beraman dedi. O, baraka topkir. Abiyomini berishdan oldin pulni to'lab qo'y. Bizning texnikalarimizni yangilaylik. Yangi bitimlar olib kelaylik. Bu pulsiz bo'lmaydi-ku. Sizlar har gapingizda, voy Komil aka, olim aka, abiyom beramiz. O, abiyomingizni qo'yib qo'ya qolinglar. Oldingi qarzingizni to'lab qo'yinglar. Bu roza Ramazon kuni yaxshi emas. Bize endi ijtimoiy tarmoqqa nimaga hamma prezidentga murojaat qilyapti? Faqat prezidentga murojaat qilyapti. Sistemani ishlatadigan prokuratura bor, MIP bor. Nimaga 5 ta sud ochib qo'yishgacha ruxsat berilyapti avtoyo'lga? Mana mana shu savolim bu korrupsiyaning alomati. U 5 ta, 10 ta sud ochishi har bitta obyektga bittadan rashvatli sud ochib olishadi. Lekin mumkin emas bu qonunda. Yo, mumkin, qonunda mumkin. Rashvatli sud ochib olishadi-da, keyin o'sha pul bitta obyektga yetmay qolsa ikkinchi obyektni pulini olishadi, unga tashlab berishadi. Shu bilan bu yerdagi bechara o'tirgan subpoderachi, bo'lgan subpoderachi pulsiz qolib ketadi. Qachonki yana o'sha obyektga yengitdan pul ajratilib olguncha u poderachi o'tiradi. Mayli, biz rozimiz. 3 oy, 4 oy, yarim yil rozimiz. No 2 yil 3 yil emas. Mana bu 3 yil 4 yil emas axir. 3 yil 4 yilda o'sha 3 yil 4 yil oldin pulli qadri qanaqa edi, bugungi pulli qadri qanaqa? Komil aka, yana menga bitta narsa qiziqdi. Mana shartnoma tuziladi. Shartnoma shartini agar siz bajarmasangiz, sizga jarima qo'yiladi, pena qo'yiladi. Siz shartnoma shartini bajardingiz, aksvertga qildingiz, yo'lni topshirdingiz, ekspertizasini topshirdingiz, qabul qilindi, sud fakturalari turibdi, VIP-lar raportlari turibdi. Nimaga shartnoma sharti bajarilmayapti? Bu bir. Shartnoma sharti bajarilmagandan keyin, yillar o'tgandan keyin siz albatta sudga berishingiz kerak. Iqtisodiy sudga beryapsiz, iqtisodiy sud chiqarib beryapti. 4 milliardga qarzdorlik va MIPga jo'natilyapti-da. MIP mana shunda o'tiribdi. Bu MIP prokuraturani nima kerak bor unda? Bu qonunni ta'minlovchi-ku. Agar oddiy fuqaro, agar oddiy tadbirkor qarzdor bo'lib qolsa, mashinasiga, texnikasiga, mulkiga taqiq qo'yiladi. İkinci şut açılışı mümkün mü bize? Şimdi taklif. Apta yolu buladım, gen padiratçı buladım. Hama katarı bitti şutu buluş gerek. Ne mi gerek? Bana sizden karızlar mı? Sizi karızlarız. Pul kep düştü mü? Ben filan. Sizi polis düşme gince karızlarlığı açılış gerekmez. Bunların bitti hitri yolu var. Kelişedi. Tanış bilişçilik karıksa değil. Ano o'sha ichki avtoyo'llarning texnikasini ham boshqasini ham arestovat qilib qo'yishadi-da, yana olib chiqib ketishadi. Nega olib chiqib ketadi? Agar biz to'lamaguncha olib chiqib keta olmaymiz texnikalarimiz. Bu bir. Ikkinchidan shartnoma shartlarini bajarmagan bo'yicha u yerda penasi bor. To'lamagan pulni qayerga otgansizlar? Mana mana shu savollar bizaga uje ma'lumotlar bor, asosli ma'lumotlar bor. Ministrlikdan xudoga shukr aloqalarimiz bor, avtoyo'lini vazirligidan aloqamiz bor. Puliyle ketti deyapti, 7 milyon ketti deyapti. Puliyle ketti deb aytiladi ministerstvadan. Pul kelgandan keyin u bechada gempadirachi endi pulni u yoqqa bu yoqqa tashlagandi, nalogdan qarz bo'lib qolgan, boshqa narsadan qarz bo'lib qolgan. MIP ishlamayapti deb bo'lmaydi. MIP shapa bosadi-da, uni pulini olib qo'yadi, bizga kelgan pulni olib qo'yadi. Yo'q, endi mana MIPga, men viloyat MIPiga chiqdim, respublika MIPiga chiqdim. To'lattirib beramiz dedi. Nimaga dedim? Manfaatlar anaqasi kelyapti, kimgadir o'tkazib berilyapti, bizaniki 3 yildan beri o'tkazilmayapti deyapman-da. Bu yerda misoli pul tikkanlar bor, kredit olganlar bor. Ertaga Rossiya bilan shartnomasi bor. Shebinga, shag'alga, hamma narsaga to'lanish kerak. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi, ishchilarga pul to'lanish kerak. Shuning uchun mani taklifim gen podratchik bo'ladimi, avtoyo'l bo'ladimi, hammasi bitta shoti bo'lish kerak. O'shanda shapkani, buroni shapkasini birovga kiygizmaydi. Shuni o'zingiz gapirib bering. Qanaqa qilishyapti? Qonun shundoki,
Ben yoklığa olamam deseyizem, bitim olamam deseyizem, aldığından pulu utkışımız gerek. Topu doğru. Aldığından pulu utkışımız gerek. Rasiyege tem böyle. Rasiyege hem aldığından pulu utkışmasayız, bitim vermeydi. Bize de hakikaten bana Özbekistan'da iki tecrüden bitim çıkardı. Farvan'a vayetimden, Carkorgan'dan çıkardı. İkili çıkarken bitimi Özbekistan'a yetmeydi. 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 Kim çıkardı? Babı Rasiyede alıp gelişim. Ozan Rasiyeden olamız. Rossiyaning bitumi ham yaxshi, o'shani olamiz, shu yerda ishlaymiz. Keyin yevro hozirgi standartga to'g'ri keladi. Standartga to'g'ri keladi, asfalt kachisini chiqadi. O'sha ishlaymiz. Lekin mashin ishlayotganimizda juda ham qiyinchilikka duch kelyapmiz. Bizani pulimiz gempadrachida yotibdi. Gempadrachida yotdi. A biz pul to'lamaymiz. Kredit olamiz, kreditni protsentga olamiz. Kreditni tekinga bermaydi. Mayli prosentini ham to'laymiz. Lekin mana qilib 3 yillab, 4 yillab ushlab o'tirgandan keyin qiyam foydang ham yo'q bo'lib ketadi, minusga kirib ketasan. A bunaqada hamma korxonalar bankrot qilinadi. Mana qarang, bitta mana nechta korxona yangi ochilgan korxonalar bekorga yopilib ketyapti. Bekorga yopilib ketayotgani yo'q. Shuni borib gempadrachi aldabsin deb ishlatadi, pulni o'tkazmaydi, ushlab o'tiradi. Qaraydiki, bu anaqa kreditdan qarzi bor. Nalogdan qarzi bor, to'lamasdan bankrot bo'ladi. Axir buni o'ylash kerak. Bu narsani tizimni to'g'ri qilish kerak. Mana bitta yaxshi narsani gapirdingiz. Mana sizda 8 milliard pulingiz bor. Avtoyo'li ichki avtoyo'llar to'la bermayapti. Siz ish bajargansiz. Siz ishchilaringizni olib kelgan texnikanikini yoki bitimnikini kredit olib 36-40% ga kredit olib, ishni yana davom ettiryapsiz. Nimaga siz 8 milliardingiz bo'lib kredit olishingiz kerak? Mana tadbirkorlarni chuqurga, botqoqqa botirayotgan gempadrachik bo'ladi. Buni albatta bosh prokuratura bir tekshirish kerak. Bosh prokuratura mana erkin ekani ham, Salom Samatni ham xabari bor. Qurilish bo'yicha hozir Salom Samat ham dars beryaptilar. Ham shu to'g'ri tadbirkorlarni subpadrachiklarni botqoqqa botayotganini kecha himoya qilib chiqdilar. Nimagaki ular ham qurilish bo'yicha juda mutaxassislar. Salom Samat. Endi prezidentimizga bitta taklif. Siz yo'natilayotgan pullar ayrim avtoyo'llar tomonidan korrupsiya aniqlar alomatlari bor. Misoli, mana Komil akam 8 milliardga ish bajargan, 2 yil, 3 yildan beri sud qarori bor, ijroga berilgan pullarni ola olmay, zoir toiricha oldiga boryapmiz. O'sha kuni qabullariga qilmadilar, mana ikki marta bordingiz, qabullik qilmadilar. Ertaga qabul qilaman deyapti. Bugun prezident uchrashuvida prezidentni oldidan telefon qildilar. Xorazmdan olim aka dedi, nazoratga olmayman. Uzr, malikki 7 milliard men berib yuborganman. Avtoyo'lga Minfindan ham tushgan. Sizlarni pulinglarni tushishini dedi, nazoratga ola olmayman dedi. To'g'ri, Komil aka kelganda yig'ilishim bor deb ketib qoldilar. To'g'rimi o'sha kuni Fanlar akademiyasi Mahmud aka Begzod Sodiq uchun qabul qildilar, siz bilan Kalmatani qabul qilmadi. O'sha necha marta bordik, to'g'rimi? Lekin Toshkent viloyati, viloyatda nima bo'layotganini xabar olish kerak. Va viloyatga shu pullar tushsa, mana 4 milliard, Kalmatani 1 milliard, yana bizaniki 100 milliard hozir pul tushsa, Toshkent viloyatiga budjet yetishmovchilik bo'lmaydi. Hozir mana yanvar, fevral, mart, aprel oyida o'sha ikkinchi kvartalga ketyapti. Budjet yetishmovchiligi bor. Budjet yetishmovchiligi nimadan bo'ladi? Vaqtida davlat organi o'sha avtoyo'li pulini to'lab bermagani uchun. Klasterlarga fermerlarning pulini to'lab bermagani uchun. Paxtasini sotyapti, bug'doyini sotyapti-da, pulini o'tkazib bermayapti. Mana hozir klasterlar ham 100 milliarddan oshiq fermerlarga qarzdor. Bu degani hozir fermerlar solig'i penasini to'layapti. 100 milliardlik bug'doy paxta sotgan, solig'i o'zi atchotini topshirib, solig'dan pena ketyapti. Pena to'xtamayapti, qarang. Avtoyo'li bizaga pul to'lab berish kerak, misol sizga to'lib berish kerak. Bizani o'sha 8 milliard oborot qilganimizga, например, 10 milliardga siz soliqqa atchot berib, siz solig'ini to'lab qo'yasiz. To'lamasangiz pena ketyapti. Hozirgi ahvolda tadbirkorlarni mana gempadrachilik sindiryapti. Ularni ikkinchi, uchinchi shot ochishi bekitish kerak. Mana biz tadbirkorimiz bitta shotimiz bor. Agar davlatdan yo boshqa firmadan qarzdor bo'lsak, shirazi hamma yog'imiz bekitib qo'yadi. Nimaga bu avtoyo'liga 5 tegichin ochiladi? Mana shuni noto'g'ri narsa. Bitta shot bo'lishi kerak. Bitta shotdan to'lanish kerak. Qarzdorligi bo'lsa, ularga pul tashlab bermay,
Oldin shunaqa edi. Hokimiyat o'zi pul o'tkazib berardi. Biz hokimiyat bilan shartnoma qilardik. Agar hokimiyat pul o'tkazmasa, o'sha viloyat hokimini, tuman hokimini mashinasini, texnikalarini arest qilib, pulni olmaguncha qo'ymasdik. Shu uchun bu qarmashga avto yo'llarini yo tartibga solib ishlatish kerak, yo bo'lmasa hokimiyatni o'zi bilan, davlatni o'zi bilan shartnoma qilish kerak. Hozir mana hokimiyatni obyektlarini qo'yib, biz ichki yo'llarni qo'yib, biz hokimiyatni ishlash yengilroq bo'lgan. Va shahar hokimiyati bilan ishlayman, oblast hokimiyati bilan ishlayman. İşini qilganingdan keyin kachisini ishini qildingmi, borib tekshiruv bo'ladi. Zamir bo'ladi, ekspertiza bo'ladi, zamir qilinadi, undan tashqari prokuratura tekshiradi, ekspertiza qiladi, ekspertiza qiladi, ammo tekshiruv organlari tekshirilgandan keyin pulni o'tkazib beradi. Hokimiyat bilan qiynalayotganim yo'qman. Shahar hokimiyati bilan ishlayapman, qiynalayotganim yo'q. Lekin bu avtoyo'lni, oblast avtoyo'li bilan rasvo bo'lgandan keyin buni hamma tadbirkorlar aytadi. 3 yil, 4 yildan beri pulimni ololmayman. O'sha pulni olsam, men o'sha yerga shu material olib kelaman. Men u pulni asosan material olib kelaman, ishchilarimga oyligini vaqtida beraman, texnikamni yengilayman. Mana qarayildi, Komil aka. Hozir shu pullaringizni olsangiz, yana boshqa pullar kelsa, siz texnikalaringizni yengilab borasiz. Hozirgi zamonaviy zamondan qolib ketish kerak emas. Zamon buni hamnabas bo'lish kerak. O'sha pullarim kelsa, texnikani yengillayman. Ya'ni qo'shimcha ishchi organ, ishchi joyi ochaman. Qo'shimcha ishchi joyi ochaman yana. Yangi texnika olganimdan keyin o'sha yangi texnikaga men odam o'tkazaman, mexanizator o'tkazaman. Unga yarasha ishchi olaman. Masha vaqtida ish pulim tushib turadigan bo'lsa, men har kvartalda 50 ta, 40 ta ishchi o'rin ochib qurbim yetadi. Vaqtida pul tushib tursa. Endi vaqtida pul tushmagandan keyin qana qilib ishchi o'rinni ochasiz? Qilgan ishingizni pulini yillab olamasiz. Shu uchun hokimiyatning o'zi bilan shartnoma tuzilishi men talab qilaman. Har tumanlarda ichki avtoyo'llarni bekor qilish kerak. Ular pasrednik. Men bilaman. Mana biz bajaramiz, siz bajarasizda pulni otavoyga, teshovoyga otib yuboradi, bizani bizaga qildirib, pulini boshqa yerda, boshqa yerga otib yuboradi. Buni alomati bor, buni shu kun bankdan bildim. Mana o'zingizdan bilib o'tiribsiz. Men finna sizni pulingiz ketdi, Komil aka boring deb ana viloyatdagi kimida anaqa telefon qildiku o'sha kuni. Kimida? Qaytib keldiku hozir yana. Avtoyo'lniki. Jalolmidi? Jahongir. Jahongir, mana Jahongir mana telefon qildik. Zoir Toyirich ham aytdi, pulini ber, men senga 7 milliard o'tkazib berdim. 7 milliarddan 7 ting tushgani yo'q. Qachongacha biz Zoir Toyirich qullab beramiz? Qachongacha biz viloyat hokimi, agar viloyat hokimi bilan tuman hokimlar, shahar hokimlari bilan primo shartnoma bo'lsa, avtoyo'lni chiqarib tashlasa, ana ish rivojlanadi. Agar hokimiyat pul to'lab bermasa, hokimiyatning mashinasi, viloyat hokimini texnikalar arest qilishga yo'l qo'ymaydi ular. Ular to'lab berishga shart. Ana shuning uchun Komil aka bilan o'rganinglar. Bular yoshi ulug', mingta, necha mingta odam ish joyi ochganlar, yangi texnologiyalar olib kelganlar, yangi asfalt zavodlar olib kelganlar, yangi mashinalar olib kelganlar, drabilka olib kelgan, nima anu yo'llarni anaqa qiladigan bor mamlakatda. Yangi uklachilar olib kelganman, hammasini yangi olib kelganman. Men to'g'rishlilar, men Toshkentda tug'ilganman, Toshkentda fuqarosman. Men bu texnikalarni o'zimni elim uchun, O'zbekiston uchun olib kelaman. Lekin men o'zbek bo'lib turib, men texnikani olib boshqa yerga qochib ketmayman. Boshqa yerga qochib ketmayman. Bu yerda necha yildan beri ishlayapsiz? Vaqtida pulim tushib tursa, men yana yangi ishchi o'rin ochaman. Yangi ishchi o'rin ochib, ishchilarni ishga qabul qilaman. Mana Xudoga ming qatla shukr, mana ulg'ayam kunlarda o'tiribmiz. Mana ishchilarim har 15 kunda oyligini oladi. Ana. Mayli qayerdan bo'lsa ham topib olib beraman. Mana pullarim tushmaganiga 2-3 ta mashinamni sotib shu pulini berdim oylik qilib. Texnika ko'paytirish o'rniga kamaytiryapsiz. Texnika samosvonlarimni sotib majbur bo'ldim odamlarni oyligini ushlamasdan berishga. Bir xil korxonalar bo'ladi, yillab, oylab oyligini bermaydi, ishchilarni qiynaydi. Bu sizning halolligingiz. Mana qarang, sizga ichki avtoyo'llari, o'shalar qarzdor. Lekin siz ishchingizni oldida siz mas'ulsiz, ishchilaringizni siz ishlatyapsiz, siz rahbarsiz. Shu uchun texnikalaringizni sotib, soliq to'layapsiz, ishchilarning oyligini to'layapsiz. Ay, endi sal insofingiz bo'lsin,
bir yıl işlettiler, iki yıl işlettiler, üç yıl. Üç yıl hem adamlarına yaşlarına kırıp yürüyün. Bana salkem 70'ye çıktılar mı? 70'ye? 72'ye çıktılar. 72'ye çıktılar. Bana öyle iş gereğiydi. O bana işçi işle vardı. Anakaya izdi, korkmaya izdi, işçi işle vardı. Bitti işçi, zaten işle vardıken mesela bu bitmez. Onun ailesi de böyle çakası var. 8'de 10'de. Vatanı var, ota anası var. Kemal de bitti işçinin arkası da 5-6'da 10'da geçe adam var. Elbette. O şey 5'de 10'da adam mı? Şu işçi var. Kozanı kaynavadı. Şu işçinin vakti de aileyini vermesek, bolları mektepki barış gereği, kıyım geçeği alış gereği, başka kalış gereği. Sen bitti işçini kıynamıyorsan pul vermezsen. Bütün ailesini kıynıyorsan vakti de pul vermezsen. Bunu çürüş gereği. Lakin o şey zekâşçıyım, genpaydaletçıyım, şunu lokal düşünün değil mi? Şu işçiler okuyan işçinin aylığını vermesin arkayında, bu işçinin arkasında 5'te 6'da adam türkenini. Vicdanıyla bu ama. Bana şunun için ben şahsen Şavkat Miramanıç'ki iltimas kılaman, Zahir Tahir'ıç'ki, kontrol, nezaretki alış'ki, Toshkent Vilayeti Prokurörü'ge, MİB'ge, Özbekistan Respublikası Nırmatıl'da yıldaşıp'ki ve Salam Samadip'ten bizdeki kumak verişizi, icabi tedbirkarlarını, minglab işçilerini, ailesini, kazanını kaynaşıge dua alışız üçgün. Roza Ramazan kulları bizdeki şu icabi hukuki yardım verişizi talep kılamız. Bu başka nasıl soru atkanımız yok. Ya yazma genç oyum kovandı. Prokuratura gelip yazdım, ministerstuğa gelip yazdım, hafta yolu bana süt arkalı güzel etem koydum. Lekin hiç kanaka netice bu miyattı. Yeni ne bakılış gereği başım atmayın. Netice buluşu için hafta yolunu, içki yolu, karızlar gibi padiratçıya bitti şut kılış gereği. Bu maşin stüdyo diyor. Açık anaka maşin stüdyo değillerdi. Demek ki siz, ben ikide şutumuz yok. Bitti şutumuz var, bitti şutumuzdan karızlar bulsak undurulsa çağırırız kılınadı. O şey undurmayınca bize şutumuz açılmıyordu. Demek ki bunların 4'te 5'te şutu hakla gence oyge, sizi polisi otovayge, otovayı tişi oyge. Bu ne kadar bu miydi? Sizde malumat var, doğru mu şükürünün? Minfin sizge aitti. Kamil ege bize üyel varmız. Polisi bize bacargan işiz boyunca polisi cüneti vardı. 7 milyar çıktı dedi. Hmm. 7 milyardan 7 son çıktı mı yok mu? 7 milyar çıkanı yok. Bana şu için ben Salam Samadip'ten iltimas kılamam. Baş prokurör Nırmatıl Yıldaşıp'tan ve Uzbekistan Respublikası kanunlarını, şu icra intizamı, MİP rehberleri, Toshkent vilayeti, Uzbekistan Respublikası MİP, MİP'den ben iltimas kılamam. Maşa texnikalarni yillab ishlab, kredit evasiga, boshqa evasiga hammasini qutilib, maşa yangi texnologiyalarni qilgansizlar Komil aka. Mana maşa texnikalar hammasi sotib olingan. O'sha 8 milliardni to'lamagandan keyin ishchilarning oyligini, soliqini ikkita mana shunaqa yangi olib kelgan texnikangizni sotib, o'sha ishchilarni qutildingiz. Nimaga? Ishchilar sizdan talab qiladi, to'g'rimi? To'g'ri. Mana zavodlar qurdingiz yangi, yengiladingiz. Bularning hammasiga pul kerak-ku. Bu zavodda men olganimda zavodda ikkita eski agregatdan boshqa hech narsa yo'q edi. Keling, yuraver gaplashaveramiz. Mana bitim mashinalarni ko'rsatamiz. Mehnat qilib shuncha zavodni mana yengiladim. Zavodni yengiladim. Mana yangi texnikalarni olib keldim. Endi hozirgi kunda mana yangi agregat qo'yganman. Asfalt agregat. O'vani uzoqtirib oling mana o'sha. Soatiga 150 tonna chiqazadigan agregat qo'yganman. Elmo chet eldan olib kelibsizmi buni? Chet eldan olib kelganman. Xitoy agregatini olib kelganman. Soatiga 150 tonna chiqazadi. Bitta smenada 1,5 ming, 2 ming tonna asfalt ishlashga qurbim yetadi. Keyin o'zingizni ukladchingiz, o'zingizni hamma texnikalaringiz bor. 50 yildan beri shu sohada ishlaganim uchun birovdan texnika ben talep olmayayım. Uzunma asfaltı ukulatçılarım var. Yol sahası da ne mekereye varsa hemen teknikam var. Bana artık bitim taşıydı diyen teknikam durdum. Ama da inertli materyal kum şeyini taşıydı. Kursat orayım bunda. Kum şeyini taşıydı. Bana bitim taşıydı diyen. Maşinalarım durdu bana. Bana bu bitim taşıydı diyen maşinam. Bu samasvalla inertli materyalam taşıydı, asfaltam taşıydı, hamı işi kıladı. Şey binem, şakalam, asfaltam. Kigen sizden kub korkanalı, hakimiyetli asfalt, tayyar asfalt diyem sotu alışadı. Bana tayyar asfalt diyem sotu ama asfaltı uzmam. Yatkızı biremen, ondan taşkarı aldınları her yeri işçilerimi dum kuru verardım, kuvaktiri kuru verardım.
Şu yakın keling men mashinadan bu yoqqa olay. 3 yil 4 yildan beri şu narsa sal oqsab qolgani. Men vaqtida pulimni olmayotganim uchun ishchilarimga hech qanaqa yengillik qilib berishga qiynalib qoldim. Keyin zaman bilan ham nafas degandek, hozirgi zamonaviy texnologiyalarni, hozirgi zamonaviy tez qotadigan bitimlarni olib kelib, yana yurtimizga, xalqimizga shuni joriy qilmoqchi, to'g'rimi, Komil aka? Bu yangi texnologiyani olib kirish uchun, yangi texnologiyani olib kirish uchun nimaga olib kiriladi? Shu qilingan asfalt bir yilda çoçilib ketmasin, bir yilda yo'q ketmasin. Yillab tursin, 5 yil, 10 yil tursin deb qilinadi. Lekin bu narsani vaqtida ma'muriyatda qilgan ishingga mablag'ingni olib tursang, qiynalmaysan qilishga. Agar shu mablag' tushmasa, majbur bo'lmoq hozir kreditga, lizingga pul olib shu texnikalarni olib kelishga. Lekin kreditga, lizingga olib kelganimdan keyin uni protsenti bor. Albatta. Shu protsentini o'zimni pulimga olsam, shu protsentiga olmayman, o'zimni pulimga sotib olaman. Birovga zavisim bo'lib, birovga texnika so'rashga, ukladchik so'rashga sizda hojat yo'q. O'sha o'zimni pulimga olganimdan keyin shu olgan pulimdan qolgan foydamni shu ishchilarimga tarqataman. Albatta. İşçilerimi tarqataman. Mani har bayramda, har hayitda, yengi yilda oldin uylar olib berarkansiz, yordamlar qilarkansiz. Har bitta ishchiga qiynalib qolganiga, kattaroq qiynalmaganiga oddiy qilib hamma ani yo'q qashamiga yordam qilib, qashamiga yordam beraman, mebel pebelni olib beraman, hammasini qilib beraman. Lekin bugungi kunga kelib men pulimni ola olmagandan keyin hech qiynalib qoldim. Men ishchilarim ham hayron bo'lyapti. Nega qilgan ishimizni puli tushmayapti deb. Komil aka yana bitta narsani aytaman. Mana hozir bir kunlik ochilgan firma, bir oy ham ishlamagan, bitta ham buna mana shu texnikalarni ko'rsating. Biz gapiraveramiz. Bitta ham bunaqa asfalt zavodi yo'q, ukladchigi yo'q, texnikasi yo'qlar ham shu tenderda yutib olib, o'sha baribir texnikani sizlardan olyapti. Yana boshqa joydan olyapti deb bitta texnikasi yo'qqa o'sha tenderda yutilyapti. Bu ham bir korrupsiyani bir alomati, shuni prezidentimizga yetkazaylik. Nimaga o'zini asfalt zavodi bor, yangi texnologiya bilan izvichat qilinayotgan, zamon bilan qablamas bo'layotgan odamlarga shu manfaatlarni qasi bordi, bitta korrupsiya bordi. Shu uchun o'zini mana asfalt zavodi bor, texnikasi bor odamlarga obyomni bersak tez sifatli qilamiz. Lekin prezident kelayotganda, bosh vazir kelayotganda bizga iltimos qilib keladi. Komil aka, olim aka, shu yerda asfalt qilish kerak, pulinglarni to'lab beramiz. Yugurib yelib keladi. Nimagaki? O'sha Adnarazoviy firmaga, yo'qsa yangi ochilgan firmaga bormaydi. Ularning bunaqa texnikasi ham yo'q, texnik bazasi ham yo'q, asfalt zavodi ham yo'q, ukladchigi ham yo'q, hech narsasi yo'q. Lekin ular tenderni yutib ketyapti. Bu ham noto'g'ri. Prezidentimizga katta rahmat. Rahmat. Tadbirkorlarga shunchalik yordam beryaptilarki, hali mana men 50 yil bo'ldi ishlayotganimga SSR davrida ham he bunaqa tadbirkorlarga yordam, bunaqa kengli berib qo'yilmagan. Kengli berib qo'yilmagan. Bunaqa ochiqlik. Endi mana tadbirkorga shunchalik kengli berib qo'yganlarki, faqat ishchi o'rin yaratgin, ishingni vaqtida qilgin, ishingni kachitini qilgin. Ish joyi ochgin, xalqimizni boy qilgin, budjet tushumini qilgin, to'g'rimi? Ish joyini ochish uchun eng birinchi qilgan ishingga mablag' vaqtida tushib tursa, mana yangi ishchi o'rin ochsa bo'ladi. Mana to'g'rida navesni boshlab qo'yganman, bu yerga o'sha jilizbetonni izdeli chiqazadigan apparaturalarni olib kelib qo'yganman yangi. Shuni qilishga mablag'i kutyapman, mablag'i o'zimni mablag'imni kutyapman. Misol uchun kreditdan qarz olayotganingiz yo'q. Kreditdan qarz olayotganim yo'q. Kreditda qarz olaman desam, hozir shunchalik kengli berib qo'yganlar, любой bankka kirsa qancha kredit kerak bo'lsa berishadi. To'g'ri. Lekin men o'sha kreditni olyapman, lekin ko'p olmay, mayli ozroq olib ishimni qimirlatib turaveraman. Lekin o'zimni ishim tushsa, hali pullarim tushsa, kredit ham olaman, o'zimni pullarimni ham sarf qilaman, yana texnikalarimni yengilayman. Ya'ni yengillik kiritaman. Va misol uchun mana institut bitirganman, aspiranturani bitirganman. Tajribangiz bor. Tajribam bor. Hamma yengillikni shu yerda bolalarga o'rgatib, bolalarni yengillikka o'rgatib, yengillik qilyapman. Albatta. Lekin yengillik qilmasang, o'tiradigan bo'lsang, o'tirib qolasan. Zamondan qolib ketasan. Mana qarab turibman, eski texnologiyalar sekin-sekin chetga chiqib ketyapti. Yangi texnologiya, shu yangi texnologiyalarga olib kelganda ham mana bitim tashiydigan,
samasvalda, mamma mallarda ishlaydiganlar oilasini qozonib bor. Bu oilani 10 tadan 12 tadan bola chaqasi bor, otasi bor, aka-ukasi bor, shularni boqyapti. Nechta shopirga ish beryapsiz? Demak, siz prezident qarorini bajaryapsiz. Prezidentimiz juda oliy janoblar. Mana prezidentimiz tufayli mana tadbirkorlar ham rivojlanyapti, texnika bazasini yaratyapti. Bu qaysi korxonaga borsa shunaqa texnikasi bor. Men havas qo'yaman, Komil aka, birinchidan zamonaviy texnologiyalar olib kelyapsiz. Zamonaviy asfalt zavodda o'rnatyapsiz. Zamonaviy yevro bitimlar olib kelyapsiz. Endi shartnoma qilib qo'ygansiz, pulingizni bersa, hozir eng oxirgi texnologiya, eng oxirgi bitimlarni olib kelib, O'zbekistonimiz ichki yo'llarini, tashqi yo'llarini xudo xolasa zo'r qilib chiqarib berasiz, xudo xolasa. Asfaltlarni yangisini tipini qo'ymasangiz, eski tipda ishlayversangiz, pulni olasiz, u ko'p ishlab bo'lmaydi asfaltda, ko'p ish qilib bermaydi. To'g'ri. Mana hozirgi kunda mana ko'rib turibsizlar. Bu mening mashinalarim kichkina. Ko'chaga chiqib qarasanglar 100 tonnalik, 150 tonnalik mashina yuribdi. To'g'ri. Shu 100 tonni, 150 tonnani ezvoradi agar. Ko'taradigan asfaltni qo'yishimiz kerak. Ana. Asfaltmaynasini yaxshilashimiz kerak. Asfaltmaynani yaxshilamasak, shu yangi asfaltlarni qo'ymasak, pulni sarib quvuriladi, pul ketaveradi. Har yil asfalt quvuriladi, ketaveradi. U byudjetni puli ketaveradi, o'raga tushganda tushib ketaveradi. O'shaning uchun asfaltli kachasini yaxshilashimiz kerak, yo'lli kachasini yaxshilashimiz kerak, suv ketish tarmoqlarini yaxshilashimiz kerak. Bu yerda asfaltli ey yeydigan narsa suv suvni suv ketishini to'g'ri. Suvni ketishini irrigatsion sistemani qilmasa asfalt tez ishdan chiqaveradi. Irrigatsiya sistemasini joyiga qo'yishimiz kerak. Hozir irrigatsiya sistemasi ko'pchilik e'tibor bermay qo'ygan. Shu irrigatsiya sistemasini joyiga qo'yishimiz kerak. Asfaltli kachasini joyiga qo'yishimiz kerak. Hammasini joyiga qo'ysak, har holda yurtimizdan ketayotgan, byudjetdan ketayotgan mablag' ham samarali ishlatiladi. Samarali ishlatiladi, ekonom bo'ladi. Yana bitta narsada, mana hozir yangi firma ochganlar, bunaqa texnikasi yo'q, sizdagi nima deydi, tajribasi yo'qlar. Suv asfalt qilganda suv ketishini, tegi trambobkani juda pastini kovlab trambobka qilmay yo'l qo'yaryapti-da, 2 oy, 1 haftadan keyin o'sha joy cho'kyapti. Xalqi noroziligi bo'yapti, yo'llar yama bo'yapti. Yana byudjetdan pul ajratilib, davlatimizni, byudjetimizni pullari talantaroj bo'yapti. Ana shuning uchun mutaxassisga albatta obrashenie qilish kerak, mutaxassis qilish kerak. Doktor doktorligini qilish kerak, asfalt yo'l qiladigan asfalt yo'lini qilish kerak, hokim hokimligini qilish kerak, dehqon dehqonligini qilish kerak. O'sha uchun bizda kadrovi masala bo'yicha bizga qattiq qarashimiz kerak. Yo'l sifatli bo'lishi bo'yicha prezidentimiz o'zi urg'u beryaptilar. Nimaga har yili shu joyga asfalt qilingan, keyingi yili yana pul ajratiladi, pul talon-toroj bo'linadi. A shuni bitta qilganda sifatli qilsa bo'ladi-ku. Mana sizga o'xshab. O'sha uchun prezidentimizdan iltimos qilardimki, mana shu texnika bazasi bor, asfalt zavodi bor, uklatchigi bor, tajribali mutaxassis, injener, yo'l bo'yicha mutaxassislarga berish kerak. Mana shuncha joylarni asfalt qilyapsiz, bitta joydan hech qanaqa e'tiroz bo'yotgani yo'q. Mana ko'p joylarda biz ishladik, mana siz bilan doim hamkorlikda, haligacha bitta odam kelgani yo'q. Roshan bilan Komil akani asfalti juda yaxshi deydi. Negaki, bitimida gap bor. Bitimini arzon qilishadi-da, keyin asfalt ko'chib ketadi. A bitim yevro standartga to'g'ri keladigan, o'sha tez qotadigan, o'sha asfaltni yorolmaydigan kachit bo'lsa, eng zo'r bitim va eng zo'r texnologiya olib kelib qilinishi kerak. Endi biz asfalt qilganimizda garantiyasi bilan qilib beramiz. Agar 2 yil, 3 yil davomida asfaltimiz ulug' narsa bo'ladigan bo'lsa, biz tayyormiz. Qaytadan qilib berishga. Ana. Qaytadan qilib berishga. Lekin ana aytayotgan yangi ochilayotgan korxonalar ishlab bitta sezon ishlab yopib qochib ketadiganlar, ular bilan nimaga ishlashyapti endi? Abdan devki, birinchidan soliq to'lovidan qochishadi, o'zini eski ustini bankrot qilishadi. Bir oy ishlagan, bir hafta ishlagan pulga milliard trillion tushyapti, soliq ham to'lamay. Bu yashirin iqtisod. Prezidentimiz shunga urg'u berish kerak. Mana sizlar necha yildan beri ishlayapsizlar? Necha yildan beri bitta firma 25 yil bo'ldi ochilganimiz. Ana 25 yildan beri ishlayapmiz. Hamma tengi. Vaqtida soliq to'laysiz, ishchilarga oylik to'laysiz, rahbarlantirasiz, odamlarni uy bilan, ish bilan ta'minlayapsiz.
Ana shuning uchun sizga o'xshagan tadbirkorlar ko'p bo'lsin va ichki yo'llar, o'sha avto yo'llari uyalinglar. Ish bajarildimi? Shartnoma shartini bajarmaganingizga sizlar o'zingizlar vijdoningizga havola va pulni to'lab berishingizni talab qilamiz. Mana esa shu korxonamiz o'zidan chiqadi. Beton ishlab chiqaradigan agregat beton ham o'zimizdan chiqadi. Mana bu yerda drabilkamiz bor. Drabilka ham o'zimizda shag'al shebinni shag'ali shebin qum qilib ishlab beradi. Mana bu beton chiqaradigan agregat, bu yerda mana shebin qum chiqaradigan drabilka. Shebin qum chiqaradigan drabilka. Eski nomi eski. Mana ularga kechim bor. Bu pogrushchi. Hammasi o'zlariniki. Pogrushchi. Va sereniki deyapti, bilasizmi, qarang. Obodonchilik ham yaxshi qilibsiz, baraka toping, tomlarga. Mana bu yengi, mana bu yengi agregat. Aha. Soatiga 120 tonna chiqazadi. Soatiga 120 tonna, mana 120 tonna chiqazadi soatiga. Bitta smenada 1000 tonna kerak bo'lsa ikkita smena ishlab 2000 tonna ham chiqazib beramiz. Mana shu uklatchiklaringizni ham mana bu yangi texnologiyani yaxshilab oling. Mana hammasi o'zingiz. Bu bunga mablag' kerak-ku. Mana bu yerda bitum saqlaydigan bochkalarimiz, bitum saqlaydigan bochkalarimiz hammasi ekonomniy variantda qilingan, elektrikskiy podogrev. Yevro standart. Elektrikskiy podogrev ha elektrikda tayyor bo'lib turadi kerak paytda. Kechasi yu kunduzi asfalt ishlab chiqarishga qurbimiz yetadi. Kelgan asfaltlaringiz juda melkizernisti, juda kachistunni. Qatki qilgan bo'lsak, hech kim e'tiroz bildirayotgani yo'q, faqat rahmat deyapti xalqimiz. Mana kelgan uklatchik, puklatchik hamma texnikalaringizni ko'rsating mana. Yana ko'pchilik ishda hozir jarayonda, ijarayonda uklatchiklari bor. Ano nima deydi yana ano? Katoklar bor. Katoklar bor, hamma narsa bor. Graderlar bor. Graderlar bor, hammasi bor. Başka yol sohasida nima texnika kerak bo'lsa hammasi bor. Mana uklatchiklari bor. Hozirgi kunda ko'p texnikalarimiz ishga chiqib ketgan. Yarmidan ko'pi. Yarmidan ko'pi. Bular ham hozir ishga chiqib ketishga tayyor bo'lib turibdi. Katoklarimiz. Eskilarini sekin-sekin taxlab, anaqaga chiqarib qo'yasiz. Yangi texnikalar olib qo'yasiz. Remont qilamiz eskilarini. Eskilarini remont qilamiz. Mana yangi texnikalarimiz. Mana betga bitimda tushiradigan anaqalarimi? Saqlaydigan. Tushiradigan yama. Mana yama, ko'rdingizmi? Pulimiz sal tanqis bo'lgani uchun ko'proq bitim ololmayapmiz. Mana uklatchiklarni oling, mana uklatchiklarni yana nechtasi hozir ish jarayonida? Ish jarayonida. Bularga qancha mablag' kerak? Shu uchun mablag'laringiz vaqtida kelib tursa, siz hozirgi zamonaviy texnikalarni yana olib kelib, O'zbekiston yo'llarini bundan ham sifatli qilasiz. Degan niyatdamiz. Mana qarang. Bu yerda necha mingta odam ishlayapti. Necha mingta odamning oilasi oylik olyapti, bola-chaqasini boqyapti, soliq to'lanyapti. Bu yerda ishlayotgan ishchini soni bilan qiziqish kerak emas. Har bitta ishchini orqasida yo'q deganda 5 ta 6 ta odami bor. Bola-chaqasi bor, xotini bor, ota-onasi bor. Axir shu ishchi shu yerda ishlagandan keyin shu ishchi bola-chaqasini boqadi. Albatta. İşlegen oyligini sizdan talep kıladı. Benden talep kıladı. Her oyda her 15 günde ben oyligini berişke mecbur mu? Bir ama geldiğinde ki mecbur oldum. İki üçte teknikalarımı satışke. İki üçte teknikalarımı satıp oyligi bir vardım. Başka ilacım yok yani. İşçi misal için oyli edip kele diyen bize sen tohtap dur. Bana zekat çekin pul vermedi. Şu yaşke girip. Yolg'onchi bo'lmaysiz. Mening uchun bu uyat. Uyat, isnot. Sharob, sharob bilan yashayapsiz siz. Komil aka, ishlaringizga rivoj, albatta hozir yuqoridagi tashkilot rahbarlari albatta bunga javob beradi. Bu tadbirkorni bu sindirishga olib keladi. Tadbirkorni texnikalarini
kerak texnikalar sotib olgan texnikalarni sotishga to'g'ri keladi. Nima kerak bor? Puli bor bo'lib turib, nimaga kredit olish kerak? Nimaga texnikasini sotib, ishchi oyliklarini oyligini berish kerak, solig'ini to'lash kerak? A, oylik ishni bajarildimi, pulini to'lab qo'yinglar. Magazinga borsang, nonga borsang, go'shtga borsang, pulini to'lab olasan. Ana shu uchun biz to'lash tizimini, biz ijrosini ta'minlashimiz kerak. Shu avtomat tarzda ishlash kerak, elektron tarzda ishlash kerak. Siz ishni bajardingizmi? Elektron sud faktura yubordingizmi? O'sha zog'atni pul jo'natmasa, peni ketadigan qilib qo'yish kerak. U peni ham ketadi. Mana gaz oladigan bo'lsangiz, vaqtida oldindan pulini o'tkazib qo'ymasangiz, gazni o'chirib qo'yadi. Gazni o'chirib qo'yadi. Gazni o'chdi degan so'z mana ish to'xtadi. Qo'l oyog'im kesildi degan so'z. To'g'ri, to'g'ri. Ishlamayman. O'sha uchun bor yo'g'ingizni sotib, mana bu texnikalarni ishlarini to'xtatmay olib boryapsiz. A siz zarar ko'ryapsiz hozirgi kunda. Zarar ko'ryapman. Endi shuni gen podrechi, zakashi tushunish kerak axir. Vijdonga chaqiramiz. O'sha avtoyo'llarni ayrim, lekin mana ayrim hokimiyatlar pulini to'lab beryapti. Ayrim joylarda joyida to'lab beryapti. Bu yaxshi. Lekin ayrimlar o'sha 2-3 ta shot otganlarga chora ko'rish kerak. Shaharda ham ishlayman, oblastda ham ishlayman. Shaharda gap bo'lishi mumkin emas. Ishni qildim, pulimni olmayman. Izlash paryadichnik ekan. Paryadichnik ishlashyapti shaharda. Lekin neujeli oblastda mashinaqa ishlab bo'lmaydi. O'sha pullar qayerga ketyapti? Mana qarang, siz bajargan, sizga yo'llangan pullar boshqa yerga chiqib ketish, buning o'zi ham jinoyat-ku. Bu mashinist yo, shapka, bron shapkasini birovga kiygizish bu mashinist hisoblanadi. Mana endi ishni qilaman de, gen podrechi shu obyekt uchun pulni oladi. Lekin menga pulni o'tkazmaydi, o'zini kerakli joyiga o'tkazib yuboradi. O'tkazib yuboradi. Endi qarang, ayrim tadbirkorlar mana sizniki texnika, zapas puliz bor ekan, ishchilarni oyligini to'lamasa, soliq to'lamasa, ishchilar yozadi-da, paryadichnik tadbirkorni mashinistga kirgizib qo'yadi. 168 bilan asossiz bekorga qamalyapti, gen podrechi pulini to'lamagani uchun. A bular bemalol tashqarida yuribdi. Nima degan narsa bu? Agar siz, men, agar ishchilarni pulini to'lamasak, ishchilarni agar 10 tasi yozib bersa, misoli. Misolida. Mana sizda zapas bor ekan, texnikalaringizni sotib, ishchilarni oyligini, solig'i, gazni to'layapsiz. Agar shu texnikangiz bo'lmasa, soppa-soq halol ishlayotgan odam mashinik bo'ladimi? Bunaqada texnikalarimni sotursam, o'zim ham bankrot bo'lishga kelaman. Mana shu uchun men Bosh prokuraturadan Nig'matulloy Yo'ldoshevdan va soliq qo'mitasidan ham va baba pul haqqi chiqayotganini biladi ular. Nechta shoti borini biladi, kimdan qarzdorligini biladi. MIP tashkilotidan iltimos qilaman, pulimizni undirib berishi chorasini ko'ringlar. Ijro intizomi bo'lishi kerak. Oddiy kambag'al agar qarzdor bo'lib qolsa, yo radarga tushsa, yo boshqasiga tushsa, mashinasi, texnikasi, uyi hamma yoqdan zapret bo'ladi. Daj uchib ham ketish mumkin emas-da. Ay, o'shani to'lamaganingizchi. A nimaga? Ichki avtoyo'llar ayrim turnoq qoshi ochidagi ayrim o'sha 5 tadan shot ochib olganlar sizni pulingizni tushirib bermay, mani pulimni tushirib bermay, maza qilib yalloq qilib yurish kerak. Nima? Zakon ikkita standartmi? Bitta bo'lish kerak qonun. Butun O'zbekiston xalqi uchun. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana gaplaringiz bo'lsa, bemalol gapiravering. Rahmat.